Yana sanoqli soniyalardan so'ng 2021-yilga Tokio Paralimpiya o'yinlarining mash'alasi rasman yoqiladi, qadrli muxlislar. Mana shu Paralimpiya o'yinlaridagi eng hayajonli daqiqalardan biriga yetib keldik. 24-avgust kuni Tokiodagi Olimpiya stadionida uzoq kutilgan 16-yozgi Paralimpiya o'yinlarining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ko'tarinki ruhda o'tkazilgan marosimni sport muxlislari UzReport va telekanali orqali jonli efirda tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Eslatib o'tamiz, UzReport va telekanali Paralimpiya o'yinlarini to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya qilish huquqini qo'lga kiritgan. 16-yozgi Paralimpiya o'yinlarining ochilish marosimiga katta tayyorgarlik ko'rilganligi shundoq sezilib turibdi. O'ziga xos raqslar, sportchilarning chiqishlari har bir tomoshabinni hayratga solishi aniq. Ochilish marosimida har bir davlat sportchilari birin-ketin namoyon bo'ldi. Ularning ortidan esa kanadaliklar ko'rinish berishmoqda. Va nihoyat O'zbekiston sport delegatsiyasi ham Olimpiya stadioniga chiqib keldi. Unda mamlakatimiz bayrog'ini paralimpiyachilarimizdan parakanoe bo'yicha jahon chempioni Shahnoza Mirzayeva hamda paraatlet Muhammad Rixsimovlar olib o'tishdi. Eslatib o'tamiz, delegatsiya tarkibiga 48 nafar parasportchi kirgan bo'lib, ular rekord miqdordagi litsenziyalarni qo'lga kiritgan. Ya'ni 8 ta sport turida ishtirok etish uchun 55 ta yo'llanma. Paralimpiya 2020 musobaqasida jami 22 sport turi bo'yicha 540 ta medal o'ynaladi. Ertadan Tokioda Paralimpiya o'yinlari doirasidagi musobaqalar boshlanadi. Biz barcha atletlarimizga bo'lajak musobaqalarda omad tilaymiz. Barcha musobaqalarni to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda UzReport va telekanal orqali kuzatib borishingiz mumkin.